Audio Jungle. Yana bir bor Firqa tog'imizga, Rajamro tog'imizga nabira to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi niyatda bugun hamma mehmonlarni davramizga chorlagan chog'da eng qadrli insonlarimizni mana shu to'y murodxonasiga taklif etgan paytlarda yana bir bor Fazlinjonni Munisa Oyni tabriklaymiz. Farzand to'yi bilan. Bugun bularni onajonlarini, bugun bularni yaqinlarini, bugun bularni mehmonjonlarini ko'rib juda ham sevindik. Aziz mehmonlar, mana shu dunyoda eng boy inson onasi bor insondir. Dunyoda eng boy inson otajonlari bor insondir. Shuning ekan otalarimiz, onalarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Nasib bo'lsa, Javohirbekni orzu umidlari amalga oshib, Furqat tog'amni, Rajamrod tog'amni, Xadicha onajonimizni, Zuhra onajonimizni haj safarlariga olib borishlarida o'sha kunlarga yetkazsin deymiz. Bugun mana shu davramizga, don to'yxonasiga, eng namunali xonadonlarga mehmon bo'lib, mezbon bo'lib tashrif buyurgan eng aziz jamoamiz bor. Yaqinlar tabrigi jamoasi. Agar mumkin bo'lsa Guldiroz Qarsagila bilan mana shu jamoamizni badiiy sahnamizga chorlab qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Qarsagila bilan olqishlab qo'yamiz siz mehmonlar. Ixtiyorjon aka bizni davramizga tashrif buyuryaptilar. Allohim sog'lik, omonlikda bugun eng baxtli insonlarni mana shu quvonchli kunlar bilan tabriklash uchun mana shu ukajonimiz davramizga tashrif buyurdi. Xush kelibsiz. Yaxshi niyatlar bilan tashrif buyurdingiz jamoangiz bilan birgalikda. Bugun Javohirbekdek aziz o'g'lonni xatna to'yiga xush kelibsizlar. Yaxshi niyat, yaxshi tabriklar bilan jamoangizga minnatdorchilik bildirib qo'yamiz. Mehmonlar jonlar, iltimos bitta qarsagilarni mana shu jamoamizga yana bir bor armug'on aylasizlar. Marhamat. Rahmat ustoz. Assalomu alaykum quyoshli o'lkamizning farishtali insonlariga, tantanali oqshom mehmonlariga, barcha-barchalaringizga aloq kayfiyat tilaymiz. Yaqinlar tabrigi ijodkorlari, faizli to'yxonalaringizga, murodxonalaringizga tashrif buyurar ekanmiz. Albatta bugun xursandchilik kunlarini, to'y oqshomlarini nishonlayotgan Fazlin akamizning farzandlari Javohirjonni sunnat to'ylari, haqiqat to'ylari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Imkon bo'lsa, Javohirjonni o'zlarini bitta guldiroz qarsagilar sadosi ostida taklif etamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin, marhamat. Chiroyli musiqalar va qarsaklar sadosi ostida Javohirjonni o'zlarini taklif etamiz. Bir daqiqa bizning yonimizdan keladilar va ikkita suyukli bobojonlari, buvijonlarini taklif etamiz. Javohirjon kelasiz yonimizdan. Onajonlarimiz, jannatlarimiz, imkon bo'lsa bizning yonimizdan kelasizlar hamda Furqat buvamizni, Rajimurod buvamizni chorlab turibmiz. Kelasizlar. Kelinglar, kelinglar, bir daqiqa bezovta qilamiz, imkon bo'lsa. Farzandlaringizni, nabiralaringizni bugun quvonchli xonadonlarda to'y tantana. Suyukli bo'lgan nabirajonlaringiz Javohirni bugun sunnat to'yini nishonlar ekansizlar.
Javohirjonni, Fazlin akamizni orzu havaslari bor. Allohim nasib etsin otajonimizni, onajonimizni yelkalarimizda ko'tarib Baytullohlarni ziyorat qilishlik. Hoji ota, hoji ona bo'lgan kunlarda ihson dasturxonlarini yozib, chiroyli to'ylarni qilib berishlik nasib etsin. Otajon, onajon bergan tarbiyalaringiz uchun ming rahmat. Sizni yaxshi ko'ramiz. Hayotimiz davomida gar bilib-bilmay xato gunohlar qilgan bo'lsak, ko'ngillaringizga azor bergan bo'lsak, ranjitib qo'ygan bo'lsak, biz farzandlarni kechiring. Otam, onam hayotda halollikni o'rgatdilar. Hozir tashqarida men Fazlin akamiz bilan ancha suhbat qurdik. Dadajonizni, ayjonizni tanimasam, bugun xonadonlaringizdagi quvonchli kunlardan so'z oching deganimda, otam, onam mehnati halol insonlarim. To'rtta farzandni dunyoga keltirib, bekam ko'z tarbiya qildilar, voyaga yetkizdilar, hammamizni uyli, joyli, hunarli, ilmli qildilar. Bugun to'ylarimizda boshqosh bo'lsinlar, duo qilib tursinlar, bizni boyligimiz, davlatimiz, jannatimiz, otamiz, onamiz. Bugun otam, onam joynamozlar ustida, dasturxonlar boshida bilaklarini duoga ko'tarib, yo Robbim farzandlarimni omadini bergin, baxtini bergin deya aytgan so'zlar ila tuproq olsak, oltinga aylanadi. Oltin boshimiz omon bo'lib turibdi. Bugun dadajonimga, ayajonimga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Dadajon, ayajon, umringiz uzoq bo'lsin. Sizni yaxshi ko'raman. Bergan tarbiyangiz uchun ming rahmat deya bugun Fazlin akamiz, Munisa yangamiz hamda Rossiyadan turib Fazlin akamiz o'zlarini sog'inchli salomlarini aytvordilar. Imkon bo'lsa bizni nomimizdan ham tabriklab qo'ying. Hamda Baxtinso opamiz, Oftoboy opamiz hamma-hammalari sizlarni yaxshi ko'rishlarini aytib turibdilar. Bugun Javohirjonni sunnat to'ylari. Javohirjon, tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Bobojonlaringiz, buvijonlaringiz, ota-onangiz nimaki orzu havaslar qilgan bo'lsalar, murodi maqsadlariga yetsinlar. Oradan yillar o'tib, diplom to'ylaringizda, nikoh to'ylaringizda bosh bo'lishlik, duo qilib turishlik nasib etsin. Mustaqil O'zbekistonimizni bayroqlarini yuksaklarga ko'taring. Sahih ilm egalaridan, sahih boylardan bo'ling. Yurtimizga, elimizga naftiya degan albatta kuch-qudratli insonlardan bo'lishlaringizda tilakdoshmiz. Bugun yana quvonchli kunlarga quvonch qo'shib Xadicha onamizni tavallud ayyomlari shaxsiy bayramlari ekan. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz shaxsiy bayramlaringiz muborak bo'lsin. Bugun barcha farzandlaringiz niyat qilganlar, otajonlarimizni, onajonlarimizni ikkita yuzlardan o'pib, mehr to'la quchoqlarimiz ila bag'rimizga bosib, dadajon, ayajon, sizda insonlarni farzandi bo'lib dunyoga kelganimiz uchun ming rahmat. Sizni yaxshi ko'ramiz deya ajoyib guldastalarni hamda mehr to'la quchoqlar ila tabriklab qo'yish istagida turibdilar. Marhamat qilamiz, imkon bo'lsa chiroyli musiqalar va qarsaklar sadosi ostida biz dunyodagi eng chiroyli guldastalar bilan ota-onalarimizni tabriklash uchun farzandlarni taklif etamiz. Qadrli mehmonlar, qo'llari savomlardan bo'sh bo'lsa, bitta guldiroq qarsaklarni darig tutmaysizlar. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman, borligimga sababim mehrim, ko'nglim, tarafim, farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman. Qarsiyalar bilan qo'llab turamiz, qarsiyalar bilan qarsigingiz bo'lmi? Bayramlar bo'lay bo'lsa. Otamning duoida menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam meni jannatim kalitisiz, otam meni yelkamda qanotimsiz, onam meni jannatim kalitisiz, otam meni yelkamda qanotimsiz. Sindiri, yelkam uzra mindiri, Kabani aylantiri, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoida,
menga eng ulug' foyda onam hoji qilaman otam hoji qilaman onam mening jannatim kalitisiz otam mening yelkamda qanotimsiz onam mening jannatim kalitisiz otam mening yelkamda qanotimsiz Tark etmas meni Bu fursat kutmas meni Tavof qilib Makkani Onam hoji qilaman Otam hoji qilaman Barcha g'amlardan kechib Yelka qo'llarim quchib Baxtimizga otajonlarimiz, onajonlarimiz sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar Furqat amaki, to'ylar muborak bo'lsin Ayyomlar muborak bo'lsin Hozir Fazil akam bitta narsani aytdilarda, issiqni issiq demasdan, sovug'ini sovug' demasdan, bolam bolam deya tinimsiz mehnat qilgan otajonimga, onajonimga ming rahmat. Akajon nima ish qilasiz deganimda bunyodkorman, quruvchiman. Shu otam, onam, bolam halol bo'lgin. Bir sum farzandlaringga yedirsang-da halol luqmani yedirgin deya ota-onam chiroyli tarbiya berganlar. Bitta orzuim bor hayotda. Eng oliy orzuim dadajonimni, ayjonimni To'rtala ota-onamni haj safarlariga borib kelganlarida chiroyli to'ylarini qilib berishlik. Hoji otam bor, hoji onam bor deya duolarini olishlik nasib etsin. Dadajon, ayjon sizni yaxshi ko'raman deya bugun qalblaridagi ezgu niyatlarini aytib, halollikdan topganlarini pokizalik dasturxoniga sochib chiroyli to'ylar qilyaptilar. Fazl aka, yaratgan ega murodim maqsadlaringizga yetsinlar. Azizlar, endi bittagina otalarimizga, onalarimizga Fazl akamning iltimoslari Bir she'r aytib bering deganlar. Ruxsat bersangiz aytib beraman. Do'ppisini otsin osmonga, ko'zi kulib boqsin zamonga, qo'lin dadil uzatsin nonga, hayot bo'lsa kimning otasi, hayot bo'lsa kimning onasi. Go'zal taqdir peshonasi bor, tullo tula koshonasi bor, Makka tulloh ostonasi bor. Hayot bo'lsa kimning otasi, hayot bo'lsa kimning onasi. Osmon kulsa oyi o'sha dur. Kamon utsa yoyi ushadur. Eh odamlarning boyi ushadur. Hayot bo'lsa kimning otasi? Hayot bo'lsa kimning onasi? Baxtimizga ota-onalarimiz sog' bo'lsinlar. Furqat amaki, Xadicha ona, to'ylar muborak bo'lsin. Shaxsiy bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Bugun Rajamurod buvamizga, Zuhra onajonimizga, Munisofamizdek farzandni tarbiya qilib, hayotda shunaqa chiroyli, komil inson qilib Tarbiya qilib berganlar uchun ming rahmat deya Fazl akamizni o'z minnatdorchiliklari bor. Bugun quvonchli kunlarda Javohirjonni Farangiz oyini to'ylari desam mubolag'a bo'lmaydi. Bugun xonadonda chinakam to'ylar, bayramlar bo'layaptilar. Maqsadlari bitta farzandlarni, farzandlarni niyatlari otajonlarimizni duolarini olishlik istagidamiz degan niyat qilganlar, men mikrofonlarni o'zlaringizga havola etaman. Bugun quvonchli kunlarda Xadicha onamizni shaxsiy bayramlari bilan tabriklab qo'yasiz. Bugun Yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Bugun mehmonlarga xush kelding deb qo'yasiz, marhamat. Momoy tug'ilgan kunimda. Xush aqal. Ey, rahmat. Yaxshi ko'raman shu. Kim uni aytmaydi? Javob. Javobxonni tavallud kuni bugun ana shu to'ylari. To'ylari bilan. Yaxshi kunlari bilan. Tabriklayman. Yaş kuraman. Qarsilan qarsillatib qo'yamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Bobojon, to'ylar muborak bo'lsin. Mikrofonlarni havola etamiz. Marhamat, tabriklab qo'yasiz. Quvonchli kunlarda. Xudo bo'l. Rajamurod bo'l. Marhamat. Assalomu alaykum. Mehmonlar. Ham mezbonlar. Gap ko'pdingiz-ku. Mashin nabiram Javohirjon baxtli bo'lsin, o'qishlarga kirsin. Endi ochiq niyatim aytaman, yaxshi o'qishinda o'qishlarga kirsin. Ota-onasiga, holdagi zamonga mos inson bo'lsin. Shuni tilakdoshiman men.
Xoş kepsiler mani toylarda boracha op. Yo'g'ini yana nog'amizlar. Qada bu avinan ikomiz boracha harakat qildik mani. Qirg'ada kamining sog' bo'linglar. Hammani ro'zg'origa sog'lik tilayman. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, Jahorjonim katta yetib o'qishlar kirsin, shu niyatim bor. Zuhrona, Xadisha ona xursandmisizlar? Bundan 10 yildir, 12 yildir oldin Fazlin akam bilan Munisa opamda to'ylarda yo Robbim farzandlarimni baxtini bergin, shirin shakar farzandlar bergin, nabiralarni o'ynab kultib to'ylarda bosh bo'laylik degansizlar. Mana bugun yetkazib turibdi. Mikrofonlarni beraman, ikki og'izgina baxtilab qo'yasizlar, marhamat. Avvalambor, men shu o'g'limni xonadoniga kelganlar shu hammalarga katta rahmat. Shu farzandlarim qo'shganimni qo'sha qarisin. Vali juval buyursin. Eng chiroyli old oilalardan bo'lsin, baxtli bo'lsin. Javohirjonni ham bu xatna to'yi ekan tabriklayman. Shu navoralarimiz baxtimizga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun mana qizim, kuyovim xonadoniga, to'yxonaga xush kelibsizlar. Javohirjon katta yigit bo'lsin. O'qishga kirsin. Ayajoniga, dadajoniga nima deydi? Iz katta farzand bo'lib, nima niyat qilganmiz, niyatlarga yetsin. Xudoyim bilan ham Xudo bo'y qo'sha qarsin. Xudoyimda tug'ilgan kunlarimni tabriklayman. Yuzlarga kiring. Hamisha bilan yonda yurakda. Xush kelibsizlar. Javohirjon bitta savol beraman. Katta bo'lib nasib bo'lsa, omadingiz kelib yaxshi lavozimlarda ishlasangiz, puliz ko'p bo'lib ketsa, davlatingiz bisyor bo'lsa, ikkita bobojoningizga, ikkita buvijoningizga to'ylarda nima sovg'alarni qilasiz? Ikkita buvijonim, ikkita bobojonim uchun ularni haj safarlariga yuboraman. Inshaalloh, bitta qarsak cholib qo'yamiz. Baxtimizga sog' bo'ling, niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Hurmatli bobojonlar, buvijonlar, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sizlar biz farzandlardan ko'proq sog' qolib yuringlar. Yaratgan egam bizga beraveradi. Davralarimizda to'g'rida turinglar, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sizlar eng yaxshilariga munosibsizlar. To'y qilaman nabiramni to'yi deya yillab kutdinglar. Bugun o'ynaydigan, xursandchilik qiladigan fursatlar kelgan. Mana Mehriddin Nosirovni ko'rib juda ham xursand bo'ldim, sehrli ovoz sohibi. Davraning ilk lahzalaridan so'nggi daqiqalarigacha pozitiv kayfiyatni va'da qilayotgan san'at ahliga mikrofonlarni havola etamiz. Baxtli otajonlarimiz, onajonlarimiz uchun atalgan qo'shiqlarni armug'on etadilar. Onajonlarimiz qo'llaridan guldastalarni chekkaroq qolib qo'yamiz. Ketib qolmaysizlar. Rajamurod bo'y, Rajamurod bo'y, bag'dan keling. Rajamurod bo'y. Keling, imkon bo'lsa bizani yonimizdan. Ey Rajamurod bo'y. Keling, keling. Keling, sovg'adan qolib ketmang. Birgalikda. Furqatam akam, Rajamurod bo'yimiz, ikkita ona jonimizni o'rtaga olsak, to'y-to'yday bo'lsin. Mehriddin Nosirov kuylaydi marhamat. Siz uchun. Ayonlar bo'lay bo'lsin. To'ylar bo'lay bo'lsin. Biringiz jannatim, tugamas siz uchun aytlar rahmatim. Biz uchun har onda quvonchga to'lingdan, 80-90'da yosharib yuringlar. Dada jonim mani, ona jonim mani, olamda ikkingiz yagonim mani. Dada jonim mani, ona jonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Hech nima yetmaydi, borumni birayman, o'tib erkalayman. Siz uchun bugun shu shohidan kuylayman. Dada jonim mani, ona jonim mani, olamda ikkingiz yagonim.
boqim dadim sani, dum boqim dadim sani, qaymoqim dadim sani, ey dum boqim dadim sani, yanala dayim sani, yanala dayim sani, ey buncha qiynama mani, shuncha qiynading mani. Xo'sh o'ynatib o'tasan, xo'sh o'ynatib o'tasan, xo'sh o'ynatib o'tasan. Mato bilaklaringni, mato bilaklaringni yuz-yuz etib bitasan, yuz-yuz etib bitasan. Qaymoqim dadim sani, dumboqim dadim sani, qaymoqim dadim sani, ey dumboqim dadim sani. Yalana dayim sani, yalana dayim sani, ey shuncha qiynama mani, shuncha qiynama mani. Yosiz galing, yomon bo'lay. Yosiz galing, yomon bo'lay. Qani, qani, qani. Gal galingli ko'chalarni to'ldirib, yigitlarni